Assalomu alaykum, Xitoydan savdo darslik kanali a'zolari. Demak, biz ushbu darsimizda kargodan ro'yxatdan olish va chet eldagi Xitoy omborg manzilini olishni o'rganamiz. Demak, birinchi bo'lib kargo o'zi nima va u bizga nima uchun kerakligini bilib olishimiz kerak. Xo'p, kargo bu chet eldan yuklaringizni O'zbekistonga olib kelib beruvchi tashkilot, korxona bo'ladi. Ya'ni siz hozir o'rganayotgan Taobao yoki Pinduoduo ilovasi bular Xitoyning ichki internet magazinlari, internet bozorlari hisoblanadi va ular yuklarni, buyurtmalarni faqat Xitoyda ichida yetkazib berishni amalga oshiradi. Ular dunyo bo'ylab dastavkada amalga oshirmaydi va shuning uchun ham narxlar u yerda arzon. Xitoyda o'zi uchun, Xitoyda ichi uchun moslanganligi uchun ularda narxlar arzon hisoblanadi. Demak, biza Taobao yoki Pinduoduodan buyurmalar berganimizda yuklarimizni Xitoyda ichidan O'zbekistonga olib kelib berish uchun bizga kargo kerak bo'ladi. Biz kargolarni xizmatidan foydalanib, yuklarimizni Xitoydan O'zbekistonga olib kelib olamiz. Ya'ni biz buyurtma berayotgan vaqtimizda Xitoyda kargochilarni Xitoydagi omborlariga buyurtma beramiz. Ya'ni biz bergan buyurtmalar o'sha kargochilarni Xitoydagi omborga yetib boradi va bizni yuklarimiz ularga yetib borgandan so'ng ular Xitoydan O'zbekistonga olib kelishni bajarib beradi. Demak, biz Xitoyda buyurtmalar berishda FedLogist Cargo'ni xizmatlaridan foydalanamiz. Xo'p, bularning boshqa kargolardan farqi narxlari sezilarli arzon va bularda O'zbekiston bo'ylab 120 dan ortiq tarqatish punktlari hozirda mavjud va o'sha O'zbekiston bo'ylab yetkazib berishlari 1 kilodan oshiq yuklar uchun mutlaqo bepul. Ya'ni siz faqat Xitoydan buyurtma berasiz va kargo pulini to'lab o'zingizga eng yaqin bo'lgan tarqatish punktidan tekinga olsangiz bo'ladi. Ya'ni dastavkasi uchun ham pul to'lab yurmaysiz. O'zbekiston ichida yetkazib berish uchun ham pul to'lab yurmaysiz. Xo'p, buning uchun biza FedLogisticsda kargo botga kirib olamiz. Botlarni manzili xuddi shunaqa. Telegramda poyezdga shuni yozsangiz, bot kelib chiqadi. Botga kirganimizdan so'ng pastdagi start tugmasini bosamiz. Start tugmasi bosilgandan keyin, hop, bizga FedLogistics kargo kanaliga ulanishni so'rayapti. Birinchi tugmani bosib, FedLogistics kargosiga o'tamiz va kanalga obuna bo'lamiz. Orqa qaytib, tasdiqlash tugmasini bosamiz. Xo'p, ushbu joyda sizdan tilni so'rashi mumkin. Qaysi tilda botda foydalanasiz? Shu yerda ham o'ziga yoqqan tilni tanlaysiz. Bizda rus tili turgan edi. Shunda hammasi rus tilida chiqyapti. Xo'p, siz o'zida o'zbek tilini ham tanlashingiz mumkin. Botdan o'zbek tilidan foydalanasiz. Demak, kanalga obuna bo'lib, tasdiqlayotganingizdan so'ng pastdagi ushbu menyu tugmachasini bosamiz va bu yerdan biz ro'yxatga o'tmoqchimiz. Registratsiya tugmasini bosamiz. O'zbekchada a'zo bo'lish bo'lib chiqib turadi. Undan so'ng bizga bot hozirdagi amaldagi tarif rejalarini tashlab beradi. Shu tarif rejalari bilan tanishib chiqamiz. Kargo narxlari qanday, masalan, aviada qanday narxlar, avtoda narxlar qanday, kelish kunlari qanaqa tanishib chiqamizda va bizdan qaysi tarif bo'yicha ishlashni xohlaysiz deb so'rayapti. Shu joydan o'zingiz o'qib chiqib, o'zingizga ma'qulini tanlaysiz. Yo aviani, yo avtoni tanlaysiz. Yo men ikkalasi bilan ishlayman desangiz, pastdagi ham avia ham avtoni tanlaysiz. Keling, bizning holatda biz ikkalasi bilan ham ishlamoqchimiz. Aviaga ham, avtoga ham buyurtmalarimizni bermoqchimiz. Hop, avia bilan avtoning asosiy farqlari ularning narxi va kelish muddatlarida bo'ladi. Avia odatda qimmatroq bo'ladi, lekin tez keladi. Avtolar esa sezilarli arzon, faqat sal kelish muddati ozgina uzoqroq bo'ladi. Hop, bu yerda bizda FedLogistics shartnoma shartlari belgilab chiqilgan bo'ladi. O'shani o'qib chiqib tasdiqlashingiz yoki admin qilishingiz kerak. Biz o'qib chiqib tasdiqlash tugmasini bosamiz. Hop, ro'yxatga o'tishda birinchi qadam bizdan ism, familiya so'raydi. Ism, familiyangizni pasportingizda qanday kiritilgan bo'lsa, xuddi shunaqa kirasiz. Biz misol uchun hozir sizlarga misol tariqasida kiritib ko'rsatamiz. Siz o'zingiz pasportingizda qanday yozilgan bo'lsa, ism, familiyangiz xuddi shunday kiritasiz. Ikkinchi qadamda bizdan telefon nomeringizni so'raydi. Telefon nomerimizni kiritamiz. Va jo'natamiz. Albatta +998 bilan jo'natamiz.
Xo'p, shu 3-qadamda bizga o'sha nomerimizga kod keladi, SMS kod. O'sha kodni kiritishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, bizga SMS kod keldi. SMSdan keyin kodni kiritamiz. Demak, 4-qadamda bizni qaysi viloyatda yashashimizni so'rayapti. Biz o'zimizni qaysi viloyatda yashashimizni tanlaymiz. Masalan, misolimizda biz Toshkent shahardamiz. 5-qadam viloyatni tanlagandan so'ng endi to'liq yashash manzilingizni kiritishni so'rayapti. Keling misol uchun Hop, misol uchun biz yashash manzilimizni kiritdik. Siz ham xuddi shunaqa to'liq manzilingizni kiritishingiz kerak bo'ladi. Keyingi qadamdan bizdan pasportimizni rasmini jo'natishni so'raydi. Agar pasport bo'lsa pasport yoki ID kartangizni jo'natasiz. Hop. Pasportingiz yoki ID kartangizni xuddi bunaqa noto'g'ri shaklda emas, masalan, rasmga chala tushgan yoki yarmi tushgan qilib emas, xuddi bunaqa rasmda pasportingiz to'liq ko'ringan bo'lishi kerak. Xuddi shu holatda to'liq ko'ringan holatdagi rasmingizni, pasport rasmini yoki ID kartangiz rasmini jo'natasiz. Hop, biz masalan o'zimiz uchun namuna sifatida bitta pasport olib qo'yganmiz, o'shani jo'natamiz. Siz o'zingizni pasportingizni jo'natasiz albatta. Hop, 7-qadam endi profil uchun biz o'zimiz uchun parol yaratishimiz kerak bo'ladi. Parolimiz uzunligi 8 tadan iborat bo'lishi kerak. Harflar, raqamlardan iborat bo'lgan parol yaratishimiz kerak bo'ladi. Bu parol o'zingiz istagan parolni kiritasiz, faqat esingizda qoladigan parol kiritishingiz kerak. Misol uchun bizni holatda mana shunaqa masalan parol tanladim. Shu kiritayotgan parolni eslab qolamiz. Chunki keyingi qadamda hozir kiritgan parolingizni yana bir marta so'raydi. Shuning uchun hozir tanlagan parolingizni eslab qolasiz. Hop, parolni jo'natdik. Hop, buni ko'rganingizdek parolni o'chirib tashlatdi. 8-qadamda yana bir marta o'sha parolni kiritishni so'rayapti. Ya'ni shu boya kiritgan parolni tasdiqlash so'rayapti. Hop, boyagi parolni qaytadan kiritdik. Endi oxirgi qadam 9-qadam barcha kiritgan ma'lumotlarimiz to'g'ri yoki noto'g'riligini tekshirib olib, agar hammasi to'g'ri bo'lsa tasdiqlaymiz, agar xatolik bo'lsa, bekor qilib boshidan ro'yxatdan o'tishimiz mumkin bo'ladi. Demak, biz hozirda hamma ma'lumotlarni to'g'ri kiritganmiz va tagidagi tasdiqlash tugmasini bosamiz. Xo'p, va shu bilan bizda hammasi tayyor. Biz уже to'liq ro'yxatdan o'tdik. Bizlarning ro'yxatdan o'tish bo'yicha so'rovimiz esa Field Logistika Cargo'ning administratsiyasiga yuboriladi va bir qancha muddat ichida ular bizning so'rovimiz ko'rib chiqib, bizni hammasi to'g'ri bo'lsa tasdiqlab yuborishadi va tasdiqlangandan keyin xuddi shu botga bizga ularning Xitoydagi ombor manzillari kelib tushadi. Xo'p, hozir kutib turamiz, qani ular bizni so'rovimiz ko'rib chiqishlarini. Xitoy manzilligi esa uni ham qanday bo'lishini ko'rsatamiz sizlarga. Xo'p, bizni so'rovimiz ko'rib chiqildi va tasdiqlandi va bizga mana Xitoydagi ombor manzillari taqdim etildi. Xo'p, ushbu joyda uni qanday to'ldirish bo'yicha video darsliklar, Xitoydagi ombor manzillari, mana bizga aviani ham, avtoni ham manzillarini berishdi. Va undan tashqari bizga Field Logistikada shaxsiy ID raqam taqdim etishdi. Ushbu raqam ID raqamingizni eslab qolasiz. Bu ID raqam bilan kargodagilar sizni tanib olishadi. Shu ID raqamingiz orqali sizni bilishadi, siz yuklaringizni ajratib, shu ID raqamingiz bo'yicha siz yuklaringizni berishadi. Demak, bu shu darsimizda umumiy shu haqida edi. Hop, keyingi darslarimizni kuzatib boring. Barchangizga rahmat.